Bozorimizda Nexia 3 mashinasi. Ko'rishinglar mumkin, mashina holati yaxshi. Yurgani 214 ming ekan. Metan gazlari bor. Краска si chaqa-chuqa краска si bor ekan. Ustinglar bilan kelib tekshirib olaverasizlar. Balon holatlari yaxshi. Yili 2017-yil, бежевый salon. Salon holatlari ham yaxshi turibdi. Minishga tayyor mashina. O'zinglar uchun bitta химчистка qilib yuborasizlar. Так, orqa holatlari yaxshi turibdi. Так, bu mashinamizni narxiga keladigan bo'lsak, 6700 dollar. Sunnatiga ozgina o'tib beradigan joyi bor ekan. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.